Azim poytaxtimiz Toshkent shahrining so'lim go'shalaridan birida joylashgan Asr restoranida ajoyib bayram shodiyonasi. Ana shu tantanani birgalikda nishonlash niyatida tashrif buyurgansiz aziz qadrbaland mehmonlarga o'zbekona lutfila assalomu alaykum deymiz. Albatta, avvalam assalomu alaykum deymiz. Mana shu muhtasham koshonamizga qadam ranjidaylagan hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli aziz mehmonlar. Albattaki, bugun barchangizni kechamizning asosiy sababchilari bo'lmuş qirol va qirolichamizning visol oqshomlarida unutilmas kechalarda ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz va xush kelibsiz deymiz azizlar. Azizlar, bugun haqiqatan ham ajoyib kun, sehrga bisyor bo'lgan sana. Bugun davramiz sardori, barchamizning diqqat markazimizda turgan hurmat cheksiz inson kuyov bo'lamiz Sherzodbek, o'zi yaxshi niyatlar ila tanlagan umr yo'ldoshi Zilolaxonla yangi katta hayot bo'sag'asida turishibdi. Yana bir mustahkam oilani barpo etishga taraddud ko'rishmoqda. Biz ham o'z o'rnida mana shu ketmas bo'lib kelayotgan baxtingizdan sizlarni chin yurakdan muborakbod etamiz. Kelajakda mu'min va mu'mina, solih va soliha farzandlarni ota-onasi bo'lib yurishingizga tilakdoshmiz. Bilasizmi, men ham bugungi kechamizning asosiy sababchilariga qirol va qirolichamizga o'z nomimdan, qolaversa mana shu yerga jam bo'lgan barcha mehmon va mezbonlarimiz nomidan va albattaki san'atkorlarimiz nomidan uzoq umr, baxt va saodat. Faslning to'rt go'zalliklari singari kuz fasli kabi osuda va tinch, qish fasli kabi musaffo, bahorda ochilgan gullar singari go'zal va yoz issiqliklari sizlarni qalbingizga jo bo'lib, barcha insonlarni qalbiga taratib yurishingizni, kelajakda solih va soliha, mu'min va mu'mina farzandlarining go'zal va mehribon ota-onalari bo'lib yurishingizni tilakdoshimiz. Aziz va qadrbaland mehmonlar, aynidanda bugungi visol oqshomini rasman ochiq deya e'lon qilamiz va mana shu guldiroq qarsaklarni yo'llab qolamiz. Aziz va qadrbaland mehmonlar, odatda xonadon egalari shaniga, o'z visol oqshomini nishonlayotgan kelin va kuyovlarimiz shaniga unday qarsak chalinmaydi. Keling, qarsaklarning eng katta guldastasini taqdim etib qo'yamiz. Tashakkur. Ana endi esa ijozatingiz bilan albatta bugungi kechamizning badiiy qismini ham boshlasak bo'laveradi. Shunday ekan, soz jarang sotsin, qadahlar to'ldirilsin. Bugungi kechaning ibtidosidan to imtihosiga qadar siz aziz mehmonlarning ko'nglingizga iliqlik ulashish niyatida tashrif buyurgan mezbon san'atkorlarimizga navbatni beramiz. Qarshi oling, shohona vokal cholg'u ansambli. Shohona vokal cholg'u ansambli taqdim etilgan dastlabki sokin va mayin taronalar uchun tashakkur izhor etgan holda, minnatdorchilik bildirgan holda mana shunday ko'taring kayfiyatda davom etar ekanmiz. Azizlar, bugun yuqorida bir necha bor ta'kidlab o'tganimizdek, muhabbat osmonida yana ikki yulduz o'zining yorqin nurlari bilan socha boshladi. Ana shu yulduzlardan biri kuyov bo'lamiz Sherzodbek bo'lsalar, yana birlari kelin bo'lamiz Zilolaxon. Biz ham o'z o'rnida mana shu muhabbat, sevgi samosidagi baxt yo'lingiz doimo yorug' bo'lishiga tilakdoshmiz. Azizlar, bugun qanchadan qancha mana shunday ezgu niyatlar, iliq fikrlar, shirin kalomlar kelin va kuyovlarimiz shaniga yo'llanilsa, shuncha oz nazarimizda, shunday emasmi? To'g'ri aytasiz azizlar, bugun barchamiz bir sabab bilan mana shu oqshomimizga tashrif buyurgan ekanmiz. Kechamizning asosiy sababchilari bo'lmuş qirol va qirolichamizga biz o'z nomimizdan yana bir bora baxt tilab qolamiz. Azizlar, tabriklar xususida to'xtalar ekanmiz. Tabriklar turli xil bo'lar ekan. San'atkorlarimiz o'z kuy qo'shiqlari bilan majoziy ma'noda tabriklashsa, aksariyat mehmonlarimizdan mana shu davramiz markaziga qadam ranjida etib o'z dil izhorlarini yo'llash imkoniyati bor ekan. Yana bir tabrik turi, u ham bo'lsa raqsinkor tabrik ekan. Mana shu davramiz markazi raqs maydonchamizga qadam ranjida etib o'z raqslaringizni namoyish etib majoziy ma'noda kelin va kuyovlarni qutlash imkoniyatiga ega ekansiz. Shunday ekan, agar nozu ne'matlarga boy dasturxonlardan biroz bo'lsa-da bo'shagan bo'lsangiz, ayni damda bugungi kechamizning raqsinkor qismini ham ochiq deya e'lon qilamiz va navbatni mezbon san'atkorlarimizning eng saratononalariga beramiz. Shohona vokal cholg'u ansambli, marhamat. Mezbon san'atkorlarimiz shohona vokal cholg'u ansambliga taqdim etilgan eng sara taronalar uchun tashakkur izhor etgan holda, mana shunday ko'taring kayfiyatda davom etar ekanmiz. Azizlar, bugungi kechaning avj pallasi kulminatsion nuqtasiga yetib keldik desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun hammadan ham mana shu davramiz markaziga qadam ranjida etib o'zlarining dil izhorlarini yo'llash imkoniyati bo'lmadi, lekin ikki asosiy insonni davramiz markaziga mikrofon qoshiga chorlamasdan ilojimiz yo'q. Anglaganingizdek, so'z ikki yoshning kelin va kuyovlarimizning onajonlari, volidai muhtaramalari xususida ketmoqda. Shunday ekan, men mamnuniyat ila hozir davramiz markaziga kuyov bolamizning onajonlari Naimaxon ona hamda kelin bolamizning onajonlari Lolaxon onani lutfan chorlab qolaman. Marhamat, davramiz to'ri mikrofon qoshi aynan sizlarga muntazir.
Albatta to'g'ri aytasiz. Azizlar, ayni damda kechamizda tabrik va istaklar sahifasini ochiq deya e'lon qilgan holda kechamizning eng kulminatsion nuqtasiga, ya'ni eng avj pallasiga yetib keldik desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Shundaykin, ayni damda azizlar, sizlarning guldiroz va davomiy qarsagingiz ostida kechamizning asosiy sababchilari bo'lmuş qirol va qirolichamizni volidayi muhtarama onajonlarimizni mamnuniyat ila davramizga taklif etgan bo'lardik. Aziz va qadri baland mehmonlar, odatda onajonlarga unday qarsak chalinmaydi. Keling, qarsaklarning eng katta guldastasini taqdim etib qo'yamiz. Azizlar, hozir ayni mana shu damda yana bir ajoyib bir ma'lumotni sizlarga yetkazmoqchiman. Bugun qo'shaloq bayram ekan, shu sababdan guldiroz qarsak chalishga tayyor to'lasiz. Bugun kelinchagimiz Zilolaxonning tavallud ayyomlari. Guldiroz qarsak chala berasizlar. Zilolaxon, biz ham o'z o'rnida sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Insonga, har bir insonga nazarimda kerak bo'lgan 3ta eng muhim narsani tilamoqchiman. Bu sihat, salomatlik, baxt, saodat va sabr. Sababi sog'lom, baxtli va sabr qilgan inson qolgan barcha narsalarga o'zi erisha oladi. Qolaversa, bugundan boshlab sultoningiz Sherzodbek bilan yelkama-yelka hamkorlikda ana shu barcha narsalarga erishasiz degan umiddamiz. Yana bir bora tavallud ayyomlar. Bugungi visol oqshomi muborak bo'lsin. Bilasizmi, Shahnozaxon, odatda kasbkorimiz boshlovchilik bo'lgani uchun odamlarning mana shunday baxtli kunlarida visol oqshomlarida xizmatda bo'lamiz va ko'pchilik hamkasblarimiz qatorida biz ham kelin va kuyovlarga yuzlanganimizda ularni qirol va qirolicha deb ataymiz. Bu biroz noto'g'ri, biroz maqsadga muvofiq emas nazarimda. Keling, bugundan boshlab ayni mana shu daqiqalar, mana shu onlar, mana shu soniyalardan boshlab kelin va kuyovlarni shahzoda va malika maqomida ataylikda hozir so'z navbatini bugungi kechaning haqiqiy qirolichalariga bersak, yana bir bor albatta aziz mehmonlarimiz qo'llari bo'sh bo'lsa guldiroz qarsaklarni chalib berishadi. Bilasizmi onajon, hozir mana ajoyib qarsaklar bo'lib o'tdi. Bir onajonimiz nutq so'zlaganlarda o'ng tarafim, ikkinchi onajonimiz nutq so'zlaganlarda chap tarafim guldiroz qarsaklar chaldi. Lekin bir narsani guvohiga aylandim, ta'kidlab o'tmasdan ilojim yo'q, aybga buyurmaysiz. Meni kechirasiz. Mana har biringiz ham bu dunyoga farzandni keltiribsiz, charchamabsiz. Oq yuvibsiz, oq tarabsiz, charchash nimaligini bilmabsiz. Qanchadan qancha qorong'u bedor tunlarni boshingizdan o'tkazibsiz, charchamabsiz. Oh desa oldiga uchib boribsiz, charchamabsiz. Voyaga yetkazibsiz, charchamabsiz. Tarbiya beribsiz, charchamabsiz. To'y harakatlari bilan yelibsiz, yuguribsiz, charchamabsiz. Qanchadan qancha mashaqqatlarni boshingizdan o'tkazibsiz, charchamabsiz. Zahmatlar chekibsiz, charchamabsiz. Nutq so'zlayotib ko'zingizga sevinch ko'z yoshlarini olibsiz, charchamabsiz. Lekin sizni bayramingizda, sizni kuningizda, siz nutq so'zlaganingizda, biroz hayajonlanganingizda ba'zi bir mehmonlarimiz charchab qoptimi deyman, qarsaklar umuman eshitilmadi. Mana shu barcha qarsaklar sizni shaningizga onajon. Ana endi esa o'sha bedor tunlar haqqi. Oh desa oldiga uchib borganingiz haqqi. Bugun siz emas, farzandingiz sizni yoningizga keladi onajon. O'z ehtiromi belgisi sifatida ajoyib guldastalar bilan tashrif buyuradi. O'z onalariga peshvo chiqqan kelin va kuyovlarimizni bir zum bo'lsa-da to'xtatmay qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar. Sherzodbek, Zilolaxon, bugungi to'yimiz fazli o'tdi, shukuhli o'tdi. Dorug'i dunyoga doston bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi, lekin boshlanishi bor narsani albatta oxiri bo'lar ekan. Ibtido bor joyda albatta intiho bo'lar ekan. Shu o'rinda bugun xizmatingizda bo'lgan Toshkent shahrining eng ajoyib tantanalar zalidan biri bo'lmuş Asr restoranining mohir oshpazlariyu barcha xodimlari, mezbon san'atkorlarimiz, shohona vokal cholg'u ansamblining xonanda yu barcha sozandalari, chiroq ustalari, Taxi Uzmedia foto video studiyasi. Qolaversa, kamina kamtarim boshlovchingiz Umarbek Rahmonqulovning xizmatlariga rozi bo'lasiz. Hozir esa ayni damda davramiz markaziga 2 yoshi ulug' insonlarni chorlab qolmoqchiman. G'olibaxon ona hamda Xolinisaxon onalarimiz kelin
va kuyovlarimizga o'zlarining duoi fotihalarini yo'llab qolishar ekan. Aynan shu duoi fotihalar bilan ularni siylab qo'yishar ekan. Ana shundan so'ng esa bugunchalik bizning zimmamizga yuklatilgan eng so'nggi mas'uliyatli vazifani ado etish qolar ekan xolos. Ya'ni yoshlarimizni yor-yor sadolari ostida baxt manzili sari kuzatar ekanmiz. Ilohomin, didor va e'tibor uchun rahmat.